Siz Jahon chempionatidasiz. Dadangizga olamdan o'tganlar bo'ladi. Masalan, uydan chiqib ketayotganingizda sizni kuzatgan otangiz qaytib kelganingizda bo'lmasa. Supurka oldiga gaplashgan bunda. Shu atam niyatini amalga oshirish uchun qaytib ketdim. Oh, bu dahshat-ku bu. Mashg'ulotda ko'ra, musobaqa qiyinroq bo'ladi bizga. 15 ming pul uchun biz ertabdan kechgacha ishlaganmiz. Mana Olimpiada oltin medali uchun nimalardan voz kechishga to'g'ri keladi. Pul bo'lmagan, endi qoladi. Biz tilda aytganda, ularga hamma narsa yarashaveradi deymiz-ku. Oltin medalga 12 ming dollar. Bu ham tursa kerak, 1 ming dollar ishtirishi. Mana buni intervyu desa bo'ladi-da, yo'qmi?